Shikoyat qilasiz dedilar. Shunda payg'ambar alayhissalom ochlikdan dedilar. Qarang, Rasulullohning qonlari osagan o'sha mahal. Shunda haligi sahobiy yig'lab, sizni qoningiz ossayu man shundoq yurarmidim deb orqalariga sekin qaytib bir xurmozorga borib, ana shu xurmozorni egasi bilan bir bitim qildiki, keyin mana shu xurmoyini sug'arib beraman, har bir paqiriga bir donadan xurmo berasan. Necha paqirdir suv toshib xurmolarni sug'arib berdi, evaziga bir hovuch xurmoli bo'ldi. Haligi xurmoni olib kelib, haligi sahobiy, mana bu xurmolardan yeb oling, mana shu xurmolar bilan qorningizni to'ygizing dedilar. Payg'ambar alayhissalom haligi xurmolardan olib yer ekanlar, shu xurmolarni borib ishlab qiynalib man uchun olib keldingmi dedi. Dedilar payg'ambar alayhissalom. Ha, ey Allohning rasuli, nima uchun bu ishni qilding? Sizni yaxshi ko'rganligim sababli dedilar. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yerkanlar, ha, meni yaxshi ko'rasanmi? Nihoyatda yaxshi ko'raman, ya Rasululloh. Agar dedilar payg'ambar alayhissalom, meni yaxshi ko'radigan